Insonning qadri borasida biz uni keng mavzu dedik. Tez-tez qisqa-qisqa insonning nimalarda qadrlanishi haqida gaplashib o'tsak. Ibn Kathir, mashhur mufassir rahimahulloh, biz hozir yuqorida o'qigan oyatning tafsirida Alloh taolaning insonni takrim qilgani, karamli qilganini nimada ko'rinadi desa, uni chiroyli hay'atda ko'rinishda yaratganligida ko'rinadi deydi. Eng mukammal suratda yaratdi Alloh taolo. Ana shunday qilib karamli qilib qo'ydi. Uni eshitadigan, ko'radigan va qalb egasi qilib qo'ydi. Insonning afzalligi, inson boshqa mahluqotlardan nima bilan afzal bo'ldi? Qalb egasi ekanligi bilan afzal bo'ldi. Qalb shunday bir narsaki, al-fuat, ya'ni qalb birodarlar, insonni bu sensor aloqasi aslida. Nima uchun ikki odam yoki er xotin ovozi yirtilgiday, tamog'i yirtilgiday baqirishadi urushganda? Kimning ovozi baland bo'lsa, shu oxirigacha chiqaradi. O'zi bir joy turibdi. Urushyapti, lekin bor ovoz bilan baqiradi. Nima uchun? Urushyapti chunki ular urushayotgan mahalda qalblari uzoqlashib ketadi. Yaxshi ko'rganlar pichirlashib gaplashadi. Gaplashmaydi ham, ko'ziga qarab turadi yaxshi ko'rgan odam. Ko'ziga qarab gaplashmasa ham tushunaveradi. Qalbi bir-biriga bog'langan odamlarning orasida masofa qancha uzoq bo'lmasin, qalblari bir-birini sezadi. Qalb Alloh taolaning bandaga bergan takrimining bitta ko'rinishi ekan. Aynan qalb egasi qilib yaratganligi. Inson dunyoviy ishlarning foyda zararini farqlay oladi. Alloh taolo uni shunday karamli qilib qo'ydi. Alloh subhanahu va taolo har bir narsani o'lchov bilan yaratdi va chiroyli qilib yaratdi. Ana shunday narsalardan biri demak, insonni hayotga mas'uliyatli yaratib qo'yganligi. Bu at-takrimul ilohiy lil inson deyilyapti. Biz oyatni o'qidik boya. Oyatda وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا deyildi. Oyatga e'tibor qilgan bo'lsangiz, boshida takrim ketdi, oxirida tafzil ketdi. Boshida karamlik qildik dedi. Karamlik qildik deyapti Alloh taolo. Oyatning oxirida esa ko'p jonzotlardan afzal qilib qo'ydik deyapti. Nima uchun? Bitta oyatda. Bittasini aytsa bo'lmasmidi? Oyatni boshida karamlik qildik deyapti. Oyatni oxirida afzal qildik deyapti. Ulamolar, mufassirlar aytibdilarki, buni shunday tushunamiz debdilar. Alloh taolo insonga aql berdi, nutq berdi. Xo'p, qalb berdi, fuat qalb berdi. Bu Alloh taoloning bandani ikrom qilgani deydi. Inson shu qalbi, aqli, nutqi bilan yo'lni topadi. Aqli to'g'ri yo'lni topadi, nutq bilan chiroyli narsani nutq qiladi. Bu insonni afzal bo'lishi deydi. Ya'ni qalb, nutq, eshitish, ko'rish bular Allohni bandani takrim qilgani. Endi shu narsalardan inson to'g'ri ishlatib yo'lni topsa, bu Allohni uni tafzil qilgani deydi. Shuning uchun bir oyatda takrim va tafzil keldi demoqdilar. Birinchisi, Alloh taolo odamni o'z qo'li bilan yaratganligi birodarlar. Kun fayakun. Bo'l desa Alloh taolo hamma narsa bo'ladi. Aslida Alloh subhanahu va taolo bo'l deyishni ham hojati yo'q. Allohning irodasi ketsa hamma narsa bo'ladi. Ammo Hazrati odamni Alloh taolo o'zining qo'li bilan yaratdi. Bu birinchi takrim. Ikkinchisi, odamni yaratganda ham chiroyli qilib yaratdi. Hamma tomonini joyiga qilib, e'tidol qilib yaratdi. Uchinchisi, nafaxallohu ta'ala min ruhihi li xalqi nabiyihi Adam alayhissalom. Odam payg'ambarni yaratgandan so'ng unga ruhidan pufladi. Va nafaqtu fihi min ruhi deydi Qur'onda. Mana shu oyatni bugun tushunmayotganlar nima deyapti birodarlar? Alloh taolo o'zining ruhidan puflab insonga jon kirgizdi deyapti. Bugun ko'pchilik shu gapni gapirib yuribdi. Oyatda zohiran qaraganda shu aytilyapti. Va nafaxtu fihi
Mir ruhi dedi Alloh taolo. Unga ruhimdan pufladim deyapti. Tafsir ilmidan bexabar odamlar Qur'onni o'zbekcha ma'nosini o'qiyapti-da, shuni gapirib dars o'tyapti hammaga yoki iddao qilyapti. Alloh taolo o'zining ruhidan puflab jon kirgizibdi. Menga bir savol kelib tushdi jumagacha. Bu gapni bu joyda hozir diqqat bilan gapirayotganligim sababi savol egasi aytyaptiki, mana shu oyatni keltirib va nafaqtu fihi min ruhi debdi Alloh taolo. Ya'ni bizda Alloh subhanahu va taoloning ruhidan bir parcha bor ekan. Ammo biz do'zaxga tushsak, do'zaxning olovida kuysak, Allohning ruhidan bir parcha ham do'zaxda kuyadimi deb savol beryapti. Men aytdimki, savol egasiga aytayapmanki, va hozir yana aytamanki, sen boshidan adashding. Biz va nafaqtu fihi min ruhini tafsirda qanday tushunamiz? Bu yerda muzof bor. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo ruhni o'ziga muzof qilyapti. O'ziga yopishtiryapti. Bu muzof muzofun muzofu takrim va tashrif deydi tafsir qoidasida. Ulug'lash va maqomini ko'tarish muzofi degani. Masalan, Baytulloh deymiz-a. Bay xonai ka'mani Baytulloh deymiz. Uni ulug'lash uchun Allohning uyi deymiz. Lekin Alloh taolo uyga muhtoj emas-ku. Alloh taologa uy nisbatini bermaymiz-ku. Ka'bani ulug'lab Baytulloh deymiz. Allohning uyi deymiz. Bu yerda ham ruh birodarlar Allohning sifati emas. Haligi savolning egasi ruhni Allohning sifati deb tushunyapti. Biz aytamizki, ruh Allohning makhluqi. Qur'onda bu haqda oyat bor. Wa yas'alunaka anir ruhi qul ar-ruhu min amri robbi va ma utitum min al-ilmi illa qalila. Sadaqallohu al-azim. Va sizdan so'rarlar ruh haqida. Ey payg'ambar, sizdan ruh haqida so'rarlar. Siz aytingki, ruh Robbimning ishi. Ruh Robbimning ishi degani ruh makhluq degani. Va bu haqda sizga ozgina ilm berilgan deb ayting dedi. Ruh haqida ilmimiz ihata qilingan, chigirlangan. Ruhshunoslar jild-jild kitob yozsalarda, lekin ruh haqidagi savol to'xtamaydi. Sababi javobi mutlaq yo'q. Chunki ruh g'aybiyatlarga kiradi. Ruh Allohning sifati emas, birodarlar. Ruh Allohning makhluqi. Va nafaqtu fihi min ruhini tafsirda Abdulloh ibn Abbos tafsirchilarning otasi radhiyallohu anhuma va nafaxani tafsirini keltirib, nafaxa degani bir narsani ikkinchi bir narsaga kirgizish degani. Aslida nafaqa mana puf deb puflashga aytilmaydi. Birinchi ma'nosi bir narsani ikkinchi bir narsani ichiga kirgizishga nafaqa ishlatiladi. Nafaqtu degani pufladim degan ma'noni bermaydi birinchi ma'noda. Nafaqtu deganda Alloh taolo ruhni insonning badaniga kiritdim degani. Mana shunday tafsir qilinadi. Demak, bu gapni eshitganlardan so'ng Alloh o'zining ruhidan puflab insonga jon bergan ekan, insondagi ruh Allohning ruhi deydiganlar tavba qilsin va bu boshqa gapni aytmasinlar. Buni qaysarlik bilan aytaman desalar gunohkor bo'ladilar. Chunki bu yerda Alloh taolaning sifatiga oid gaplar ketyapti. Alloh taolo butun maloikalarni Hazrat Odamga sajda qildirdilar deyapti. Bu sajda qanday sajda edi? Sajdatu takrimi. Takrim sajdasi edi. Ibodat sajdasini qilmadi. Takrim sajdasini, ya'ni takrim qilishdi. Alloh taoloning amri bilan. Yana Alloh subhanahu va taolo odamga zaruriy ilm iqtidorini berib qo'ydi. Odam zaruriy ilm bilan nima foyda, nima zarar daf'atan bilib oladi. Ya'ni masalan hozir bir yosh bolani olib kelsak-da, masalan yosh bola biladi, hammasini bilib oldi. Unga tog' desa, u bola tog'ni tushunadimi yoki borib tog'ni ko'rsatish kerakmi? Hammamiz tog'ni tushunamiz. Borib ko'rmasak ham tog' nimaligini bilamiz. Bu o'sha daf'a ana shu insonga berilgan hamma narsaning ilmi odamga berildi degani mana shu. Endi birodarlar, Alloh taolo Hazrat Odamni ikrom qilgani Banu Odamni ikrom qilganidir. Gap mana shu yerda. Alloh taolo Hazrat Odamni ikrom qilib qo'l bilan yaratdi, unga jon kirgizdi, hokazo. Lekin biz o'qigan oyatda va laqad karramna bani adam deyapti Alloh taolo. Odam bolasini mukarram qildik deyapti. Bu bizga tegishli gap bu yerda. Xo'sh. Yana Alloh taolo Hazrat Odamga
hurriyat berdi, ixtiyor berdi. Hurligi bor. Hurligi yo'q inson inson hisoblanmaydi. Ya'ni qul odamlar. Alloh subhanahu va taolo Hazrat Odamga xatosini to'g'irlash imkonini berdi. Istig'for va tavba bilan. Ya'ni ta'idul muxti ila robbihi mukarraman. Xatokor tavba qilsa robbisiga karamli bo'lib qaytadi degan. Xato qildi, gunoh qildi, ammo tavba qildi. Tavba qilgandan keyin nima bo'ldi? Alloh robbisiga mukarram bo'lib qaytadi. Insonga berilgan. Istaxlafallohu. Navbatdagisi Alloh taolo insonni yer yuziga xalifa qildi. Va inson xalifa bo'lib vazifasi nima bo'ldi? Yer yuzini obod qilish bo'ldi. Insonning vazifasi hamma yoqda buzish emas, hamma yoqda obod qilish. Xo'p. Xuddi shunday Alloh subhanahu va taolo yerdagi hamma narsani insonga xizmatchi qilib berdi. Dediki, "Huvallazi xalaqa lakum ma fil ardi jami'a." U zot sizlarga yerda ichidagi hamma narsani berdi deyapti. Fil ardi degani yerning ichida degani. Lekin biz nima deymiz? Yerni ustida yuramiz deymiz. Qur'onda qayerda yer bilan bog'langan so'z kelsa fil ardi deb keladi. Alal ardi deb kelmaydi. Ya'ni birodarlar, biz qayerda yursak ham, nima qilsak ham, samolyotda uchsak ham, kemada suzsak ham yerning ichida yurgan bo'lamiz. Yer degani nimani tushunamiz? Butun atmosfera bilan tushunamiz, qobug'i bilan tushunamiz. Yerning ustiga chiqish degani atmosferadan chiqib ketish degani. Bir narsaning ichida turib o'sha narsani mukammal ko'ra bilmaymiz. Qachonki uni mukammal ko'radigan kosmosga chiqqanlar yerdan chiqqan bo'ladilar. Ana ular yerning ustidagilar deyiladi. Biz yerda ustida yuribmiz, biz aslida biz yerning ichida yuribmiz. Yerning ichidagi hamma narsa insonga berildi. Lekin tepadagi narsalar ham, osmondagi narsalar ham, osmondagi yulduzlarchi yoki quyosh, oy, bular ham insonga, butun kaun insonga xizmatchi qilib berildi. Maloikalardan tortib Alloh taolo osmondan hidoyatni tushirdi inson uchun. Qur'on, payg'ambarlar yubordi. Bular hammasi uning takrimi. Inson o'zini endi ikrom qilsin. Alloh subhanahu va taolo shunday hurmat qilib qo'ygan inson o'zini ham o'zi ikrom qilsin, qadriga yetsin. Nima qilsin? Aqlini ikrom qilsin. Aqlini mast qilib yoki ichib yoki chakib o'zini o'zi aqlini avro qilmasin. Qalbini iymon bilan, Allohga tavakkul bilan ikrom qilsin. Qalbini qalb kasalliklari, hasad, hiqd, bug'z, adovat bilan xor qilmasin. Inson ruhini Allohning zikri bilan ikrom qilsin. Ruhini. Uni har xil g'aflatda qolish bilan xor qilmasin. Inson a'zolarini Allohga to'at qilish bilan ikrom qilsin. Qo'l, oyoq, quloq, burun va hokazo a'zolarini. A'zolari o'ziga bir kuni qarshi zarariga guvoh bo'lib qolmasin. Inson nafsini odamlardan tilanishdan uzoq bo'lib ikrom qilsin, deyapti. Xuddi shunday inson o'zini hurmat qilgandan keyin boshqalarni ham hurmat qilsin. Qanday qilib? Al-adlu wal musawat baynal muslimin va g'ayrihim fit ta'amuli. Muomalada musulmonmi, musulmon bo'lmaganmi, hammaga yaxshi muomala qilib boshqalarni ham hurmatni qilsin. Adolat qilsin. Faqat musulmonga adolat qilib, musulmon bo'lmaganga adolat qilmasang bo'ladi degan gap yo'q. Musulmon bilan rabaviy masala boru, musulmon bo'lmagan bilan rabaviy bo'lmaydi, bemalol musulmon bo'lmaganlardan ribo olsang bo'laveradi degan gap noto'g'ri gap. Musulmon odam g'ayri din bilan ham sudxo'rlik qila olmaydi, mumkin emas. Hamma inson bilan u adolat qilish kerak. Butun bashariyatni ehtirom qilsin. Qoman nabiyyu sallallohu alayhi va sallam va ashabuhu li janazatin yahudiyin hatta tawaratha. Payg'ambar va sahobalar yahudiyning janozasiga turganlaridek. G'ayri dinmi, boshqami, hammani hurmat qilish kerak. Qabulul islam lil ixtilof fil aqoidi. Har xil turlik e'tiqodlarni, turlik ixtilof e'tiqodlarni qabul qila bilishimiz kerak. Chunki Alloh subhanahu va taolo
dinga majburlab kiritishdan man qildi. Ammo dinning ichida endi uni majburlay olamiz. Lekin dinga majburlab kirita olmaymiz. So'zimizning oxirida aytamizki, biz o'zimizni ham, o'zgalarni ham ikrom qilaylikki, odamlarga qozi emasmiz. Butun borliqning qozisi, butun borliqni hisob-kitob qiladigan Alloh subhanahu va taolodir. Doim shu ongimizda turish kerak. Birovga baho beramizmi? Aslida unga u vakolatimiz bormi, yo'qmi? Birovni do'zaxga, birovni jannatiga chiqarish vakolatimiz bormi, yo'qmi? Bunga ehtiyot bo'laylik. Alloh subhanahu va taolo ikrom qildi bizni birodarlar. Bu a'zolarimiz ikromiyat mahsuli. Inson a'zolarini xor qilsa, sog'ligiga qaramasa, yeb yotaversa, oshqozonni kasal qilsa o'zi bilib turib, yuragini bilib turib kasal qilsa, jigarini bilib turib kasal qilsa, bular uchun inson javob beradi. Shuning uchun bolalarni sigaret chekishiga yo'l qo'ymaylik birodarlar. Sigaret chekish bu tutunli hayotning boshlanishidir. Inson sigaret chekar ekan o'zini xor qilayotgan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ikrom qilgan jasadini xor qilayotgan bo'ladi. Aroq ichayotgan ham, boshqa ishni qilayotgan odam ham xuddi shunday.